Bismillahirrahmanirrahim. Allohga shukrlar bo'lsin kim 12 oyining sultoni bo'lmuş buyuk oy Ramazon oyining kechalaridan birida Allohning uylaridan bir uy bo'lmuş ushbu muborak masjidda Allohning kalomi mu'jiz Qur'oni Karimni xatm qilish jarayonida jamlanib bir ilmiy suhbat qurish baxtiga muyassar bo'ldik. Bugun ruhiy tarbiya silsilasiga oid suhbatlarimizni navbatdagisini o'tkazishga harakat qilamiz. Alloh subhanahu va taoloning o'zidan bu ishda yordam so'rab, osonlikni muyassar qilishini tilab so'z boshlaymiz. Bizda bugungi mavzu shukr mavzusi. Mana uzoq davom etgan judolikdan so'ng dinimizga qaytib, bir necha yillardan beri dinimizni o'rganib, qo'limizdan kelganicha hayotimizga tatbiq qilib, ibodatlarni ado etib, kundan kunga, haftadan haftaga, oydan oyga bu ishlarimiz yaxshilanib boryapti. Shu bilan birga hali o'rganadigan narsalarimiz anchagina ko'p. Misol uchun men hozir to'liq ishonch bilan aytamanki, shukr nima deb savol berib, hozir javob oladigan bo'lsak, hamma Allohga shukr qilish, minnatdorchilik bildirish, azgina dars o'qiganlar bo'lsa hamd aytish deyishadi xolos. Bu bir narsani nomini bilish deyiladi bu. O'zini mohiyatini, tafsilotini, haqiqatini bilish emas. Bu xuddi haligi ko'pchilik benamoz yurgan vaqtida namoz nima desa, kuniga 5 vaqt namoz o'qiydi, tahorat qiladi degandek gap. Nomini biladi, o'zini bilmaydi. Ana o'zini bilganda endi tahorat qanaqa bo'ladi, qayerdan boshlaydi, qayerdan tugatadi va hokazo. Namoz nima, uni hammasini batafsil o'rganadi. Ana bizda ruhiy tarbiya ma'nosida, ya'ni tashqi emas ichki fiqh borasida islomiy sifatlarni o'zida mujassam qilish, yomon sifatlardan xalos bo'lib qutulish borasida bilsak, eng ko'p bilganimiz nomini bilamiz xolos. Mana hozir shukrni misol qildirdik. Endi agar shukrni o'rganadigan bo'lsak, orasidagi farqni bilasizlar. Shukr so'zi arab tilida, lug'at ilmida oz yem bilan semiradigan hayvonga aytiladi. Azgina narsa bersa ham yegani yo'qotdi, semirib haligi berilgan ne'matni asari tezda ko'rinadi. Ana shuni shukr deydi. Keyinchalik bu so'z kimga ne'mat berilsa, hali hayvonga ovqat berilgandek, kimga ne'mat berilsa, o'sha ne'matdan bahramand bo'lgan shaxs ne'mat beruvchiga maqtov so'zlarini aytishga aylanib qolgan. Kim ne'matdan bahramand bo'lsa, o'ziga ne'mat beruvchini maqtaydi. Unga shukr bo'lsin, rahmat bo'lsin, hamd bo'lsin, menga ne'mat berdi degan ma'noni aytadi. Shunga lug'atda arablarda mana shu ishlatib qolingan. Ruhiy tarbiya ustozlari, qalblarni tabiblari bo'lib, ularni dardini aniqlab, davolab, to'g'ri yo'lga solishda Qur'ondan, hadisdan foydalanib ish ko'rgan buyuk mashoyixlarimiz shukrni ilmiy ta'rifini ham qilishgan. O'shalardan Imomi Kafaviy aytadilarki, shukr berilgan ne'matga mukofot bo'lishi uchun taqdim qilinadigan har bir narsaga shukr deyiladi. Ya'ni birovga ne'mat yetib keldi. Shu ne'matni olgandan keyin ne'mat beruvchini bergan ne'mati uchun bir mukofotlash kerak.
Bu degani bergan ne'matiga munosabat bildirish kerak. Ana shu bildirilgan munosabatni shukr deyiladi. Misol uchun birovga farzand ato qilindi, Alloh berdi. Demak, o'sha berilgan farzand ne'mat, shu ne'matni mukofoti deyilgani Allohga shukr. Manga o'g'il berdi, qiz berdi deb shukr aytish, hamd aytishni demak shukr deydilar ekan. Shukrni asli deydilar Imom Kafaviy, ne'matni tasavvur qilish va uni izhor etish. Ya'niki o'ziga yetgan ne'matni tasavvur qilsin. Bu nima o'zi? Haqiqati nima? Qayerdan keldi? Kim berdi? Ne'matligi nimada? Va o'shini izhor qilsin, zohir qilib ko'rsatsin. Menga Alloh mana bu o'g'ilni berdi. Men tasavvur qilib tushunib yetdim. Alloh bermasa hech boshqa zot menga buni bera olmas edi. Bu ne'mat men uchun juda ulug'. Chunki bu dunyodan befarzand o'tish niyatim yo'q edi meni. Ana bu beqiyos bir Allohning menga ne'mati. Buni yolg'iz Allohning o'zi berdi. Endi men shukrni, hamdni, sanoni yolg'iz Allohning o'ziga aytaman. Deyishi ana ne'matni tasavvur qilib uni izhor qilishi bo'ladi. Shukr banda tarafidan bo'ladigan bo'lsa, o'ziga yetgan ne'matga irfondir, ya'ni e'tirofdir. Shukr Alloh tarafidan bo'ladigan bo'lsa, qilingan ibodatga yoki yaxshilikka, xayri ehsonga ajrdir, savobdir va yaxshi maqtovdir. Demak, shukr bandadan ham bo'lar ekan, Alloh taolo tarafidan ham bo'lar ekan. Bandaning shukri o'ziga yetgan ne'matni shukrini qilib, maqtovini aytish ne'mat beruvchi zotga va ne'matni o'sha ne'mat beruvchi zotni talabiga binoan sarflash. Allohdan bo'ladigan bo'lsa, demak, ana shu bandaga ajr berish, savob berish, maqtov aytish. Allohni shakur sifati bor, Ana shu shakurlik sifati to'liq ma'nosi shuki, banda oz yaxshilik qilsa ham unga ko'p savob beruvchi zotdir degan. Ana Allohni demak shakurlik sifati mana shu ma'noni bildiradi. Imomlarimiz aytadiki, shukrni haqiqati yuzaga chiqish uchun, haqiqiy shukr bo'lishi uchun bir necha shartlar yuzaga chiqishi kerak. Avvalo, shukr qiluvchi ne'mat beruvchiga xushu qilib ko'rsatishi kerak. Ya'ni o'ziga ne'mat yetganda ne'mat beruvchiga bo'ysunishi, butun vujudi bilan talpinishi kerak. Ikkinchisi, shukr qiluvchi ne'mat beruvchiga muhabbat qo'yishi kerak. Uchinchisi, shukr qiluvchi ne'mat beruvchining ne'matini chin dildan e'tirof qilish kerak. To'rtinchisi, shukr qiluvchi ne'mat beruvchiga tili bilan, dili bilan madh, hamd, sano, maqtov, shukr so'zlarini aytish kerak. Beshinchisi, shukr qiluvchi ne'matni ne'mat beruvchi rozi bo'ladigan tarzda tasarruf qilish kerak. Shu 5ta shart yuzaga chiqmasa, shukr bo'lmaydi. Nuqsonga uchraydi. Kamchilikka uchraydi. Mana shu haqiqatni har bir mu'min musulmon yaxshi bilishi kerak. Shukr dil bilan bo'ladi, til bilan bo'ladi, amal bilan bo'ladi, ya'niki a'zolar bilan. Dil bilan bo'ladigan shukr ne'matni tasavvur qilib, uni haqiqatini qalbiga joylash. Til bilan bo'ladigan shukr tili bilan ne'mat beruvchi zotga maqtov, hamd, sano, shukr so'zlarini aytish. A'zolar bilan shukr qilish ana shu berilgan ne'matni
ne'mat beruvchi zotni xohishiga binoan, istagiga binoan a'zolarini harakatga solib tasarrufini qilish. Ana shu haqiqatlarni har bir mu'min musulmon odam yaxshi anglab yetishi kerak. Shukr maqomi soliklarning eng buyuk maqomlaridan hisoblanadi. Mashoyihlar aytadiki, shukr maqomi rizo maqomini ham o'z ichiga olgandir. Shukr rizo, shukrning ichida rizo bo'ladi. Shukursiz rizo bo'lmaydi. Bu maqom juda buyuk maqom hisoblanadi. Shuning uchun ham shukrni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ko'pgina oyatlarda zikr qilgan. Turli munosabatlarda zikr qilgan. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Fazkuruni azkurkum washkuruli va la takfurun. Alloh taolo bandalariga xitob qilib aytayaptilarki, sizlar meni zikr qilinglar, men sizlarni zikr qilaman. Va sizlar menga shukr keltiringlar, kufr keltirmanglar. Mana shu oyati karimada shukr kufrni muqobiliga keltirilyapti. Demak, iymon ma'nosida kelyapti. Berilgan ne'matga shukr keltirish mu'min odamning ishi. Noshukr bo'lish esa mu'min bo'lmagan odamning ishi. Shukr kim uchun bo'ladi? Shukrning foydasi kimga? Biz Allohga shukr qilsak, Alloh bizning shukrimizga ehtiyoji bormi? Yo'q, unaqa emas. Va man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi. Kim shukr qiladigan bo'lsa, o'ziga shukr qiladi. Ana shu qilgan shukri o'ziga foyda bo'ladi, boshqaga emas. Alloh behojat zot. Agar dunyodagi barcha odamlar shukrni unutib, dunyoni kufrga to'rg'izib yuborsa, Allohning xazinasidan zarra kamib qolmaydi. Yoki aksincha, dunyodagi barcha odamlar shukrdan boshqani yodiga olmay, ertayu kech shukr qilyapsa, Allohning xazinasiga zarra qo'shilib qolmaydi. Bandalar shukr qilsalar o'zlari uchun, o'zlarining foydasi uchun, o'zlarining baxti, saodati uchun, o'zlarining bu dunyosi yu oxirati uchun qiladi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo aytadiki, la in shakartum la azidannakum. Agar shukr qilsalaringiz, men sizlarga ziyoda qilib beraman. Alloh bir ne'matni berdimi? Banda shukr qilsa, Alloh o'sha ne'matni ziyoda qiladi. Demak, shukridan o'ziga foyda kelyapti. O'ziga foyda kelyapti, boshqaga emas. Boshqa bir oyatda va bis shukri tadumun ne'amu deydi Alloh taolo. Shukr bilan ne'matlar bardavom bo'ladi. Davomli bo'ladi. Hazrat Ali aytadilarki, Alloh taolo shukrni eshigini ochibdi, davomini yopmaydi deydi. Shukr qilish eshigini ochib qo'yibdimi? Demak, o'sha ochiq eshikdan banda kirdimi, endi ne'matning badavomini yopib qo'ymaydi. Turadi, u ham ochiq turadi deydi. Shukr qilaveringlar, ziyoda bo'laveradi. Ana bu shukr qilishdan bandani o'ziga xayr baraka, yaxshilik bu dunyoyu oxiratga. Mana shu haqiqatni ham biz yaxshi tushunib yetishimiz kerak. Ne'matlarni mashoyihlarimiz uchga bo'lishgan. Diniy ne'matlar, dunyoviy ne'matlar va uxroviy oxiratga bo'ladigan ne'matlar. Diniy ne'matlar buyuk ne'matlar. Iymon ne'mati, islom ne'mati, Qur'on ne'mati, shariat ne'mati, sunnat ne'mati, amali solih, ibodat hammasi buyuk ne'matlar. Bu ne'matsiz inson hech narsaga erisha olmaydi.
diniy ne'matga muyassar bo'lmagan banda hech narsaga erisha olmaydi. Mana shu ne'matlarni har biriga banda shukr qilib oxirga yetkaza olmaydi. Chunki Alloh taolaning ne'matlarini o'zini hisoblab bo'lmaydi. Bandani qudrati yetmaydi ne'matni hisoblab chiqishga. Hali shukrini o'rniga qo'yish u yerda tursin. Ana mana shu ne'matlar, demak ibodat ne'matini oladigan bo'lsak ham, shunga ham biz tinmay shukr qilishimiz kerak. Mana bugun ro'zada turibmiz. Aynan shu ro'za to'g'risida kelgan oyat ham shukr bilan yakunlanadi. Shahru Ramazonul lazi unzila fihi al-Qur'on hudan lin-nasi va bayyinatin minal huda wal furqon. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. يُرِيدُ اللَّهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْأُسْرَ وَلِتُكَمِّلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ الله ro'zani farz qildi. Ramazon oyida, Qur'onni tushirgan oyida, hidoyatni yo'llagan oyida, shu oyda ro'za tutishni farz qilib qo'ydi. Kim sizlardan shu oyda hozir bo'lsa, ro'zasini tutsin. Bitta ne'mat. Kasal bo'lsa yoki musofir bo'lsa boshqa vaqtda tutib bersin. Yengillik bu ham bitta ne'mat. Alloh sizlarga yengillikni iroda qiladi, og'irlikni iroda qilmaydi, bu ham bitta ne'mat. Ramazon kunlarini oxiriga yetkazib sanangda, keyin Allohga takbir aytib hayitni o'qing, bu ham bitta ne'mat. Hammasini to'plab turib, shoyatga shukr keltirsalaringiz. Ana bizga ne'matni, ya'ni ibodatni berib qo'yishini o'zi buyuk ne'mat ekan. Haqiqatan Allohga ibodat qilishdek baxt inson uchun yo'q. Bunga o'xshash baxt yo'q. Alloh meni bandam deydigan qiyofaga kirish, mana shu bandasi, Allohning bandasi bo'lib ibodatini qilib turganlar safiga qo'shilishdan buyuk baxt yo'q. Iymon, islom, shariat, ibodat, roza, namoz, haj hammasi buyuk baxt. Ana bunga shukr keltirish kerak. Eng katta shukr shunda bo'lish kerak. Chunki bu yoqdagi ishlarning qabuli, o'lchovi, o'tishi, o'tmasligi shunga bog'liq hammasi. Ana bu haqiqatni biz yaxshi bilishimiz kerak, shukrni shu yoqqa qaratishimiz kerak. Faqat bizga bir ko'p pul kelganda shukr, farzand tug'ilganda shukr, yoki qandaydir bir dunyoviy havoyi nafs istaydigan narsa kelganda shukr emas, yo'q. Ibodatga shukr, namozga shukr, halollikka shukr, poklikka shukr, Alloh o'zi la ilaha illallohni aittirib qo'yganiga shukr. Ana undan keyin dunyoviy ne'matlar. Dunyoviy ne'matlarni ham sanab sanog'iga yetib bo'lmaydi. Hayot ne'mati. Sihat salomatlik ne'mati. Hayotda yurish uchun kerak bo'ladigan oziq-ovqat, havo, suvdan tortib hamma narsa. Agar birortasi, qilchasi yo'q bo'lib qolsa, butun dunyo to'planib uniga qo'ya olmaydi. Mana shu bir nafasni olib chiqara olmay qolaylikchi nima bo'lamiz? Yoki nafasini chiqarib ololmay qoldi. Butun dunyo yugurib kelsa oldira olmaydi. Bir nafas xolos, boshqa narsa emas. Mana shuni qilib qo'ygan Allohga doim shukr aytish kerak. Ayniqsa siz bilan biz mu'min musulmon ummati muhabbatdan bo'lib, sog'-salomat bo'lib Allohni ibodat qilishiga qudratimiz yetib turgan odamlar. Dunyoda bizchalik baxtiyor odamlar yo'qki, mana shu buyuk maqomga Allohni o'zi erishtirib qo'yibdi. Sog'lik bor, salomatlik bor, yegani oshimiz bor, ichgani suvimiz bor, yotgani uyimiz bor, hamma narsa bor. Bularni shukrini ado qilib bo'lmaydi. Shukrni eng yuksak oliy maqom ko'rinishi ibodat. Uni ustiga ibodatni o'ziga yana shukr qilish kerak.
Uxraviy oxirat ne'matlari endi bu dunyoda qilgan amali solih, iymon, ibodatni o'lchovidan Alloh taolo o'zi fazli karami bilan beradigan savoblar, ajrlar, jannat, uni maqomlari, na'imlari va hokazo va hokazolar. Ularni shukri endi o'ziga yarasha bo'ladi. Mana shu haqiqatlarni biz nihoyatda yaxshi bilishimiz, tushunib yetishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari shokirlarni imomlari bo'lganlar. Shukrni yuqori darajasini, namunasini hayotlariga tatbiq qilib, siz bilan bizga ko'rsatganlar. U kishini shokirlik darajasini vasf qilishga odamlarning tili ojiz, yozuvchilarning qalami va hech bir demak vasf yetmaydi, chunki Allohni o'zi vasf qilib qo'ygan. Faqat bitta maqomni aytamiz o'rnak uchun. Rasuli akram alayhissalotu vassalom tahajjud namozini ko'p o'qiganlaridan oyoqlari shishib ketar edi. Buni ko'rgan sahobalarning rahmi kelib, muborak oyoqlarini silashar edilar. Aytishar edilarki, ey Allohning rasuli, Alloh o'zi sizni gunohlaringiz agar mabodo bor bo'ladigan bo'lsa, faraz qilsak, shuni oldingisini, uni oxirgisini kechirdim deb Qur'onda aytib qo'ygan. Shunchalik ham qilasizmi? Oyog'ingiz shishib ketguncha ham namoz o'qiysizmi? O'zingizga bir oz orom bersangiz bo'lmaydimi? Deyishganda afala akunu abdan shokiran. Men shukr qiluvchi banda bo'lmaymanmi deganlar. Dunyoda agar bitta odam tahajjud namozi o'qimasa bo'laveradi desa, shu kishi o'qimasalar bo'lar edi. Chunki haligi maqom Sayyidi valadi Adam. Ya'ni bu odam bolasini ulug'lari shu kishi. Payg'ambarlarning afzali shu kishi. Ikki dunyoni sarvari shu kishi. Maqomlariga hech narsa yetmaydi, lekin shokir bo'lish uchun, shukrni o'rniga qo'yish uchun nafil namoz o'qib, farz emas, sunnat emas, vojib emas, nafil namoz o'qib oyoqlari shishardi. Ana shokirlikni bir oddiy namunasi Rasul akram alayhissalotu vassalomning shaxslarida. O'zoti va barakot siz bilan biz ummatlariga ko'pgina hadislarida shokir bo'lishni tavsiya qilganlar. Aytganlar doim. Hazrati Rasul akram alayhissalotu vassalom Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu'ga aytdilar ki, ey Muaz, sen her bir namazdan keyin elbette ve elbette Allahumma a'inni ala zikrika ve şükrika ve husni ibadetike degen dediler. Yani her bir namazını okup ogandan keyin Allah'a yalvarış. Allahum, menge uzin zikrini kılışke. Shukrini qilishga, ibodatingni go'zal qilishga yordam bergin. Ya'ni Allohga shukr qilishga o'zidan yordam so'rash. Namozni har bir namozning oxirida, shuning uchun har bir namozning oxirida shuni o'qiymiz, mana shu hadisga beraman. Allohning zikriga ham o'zining yordami kerak ekan, shukriga ham o'zining yordami kerak ekan va husni ibodatiga ham, ibodatini go'zal qilib ado etishga ham Allohning o'zini yordami kerak ekan. Banda bu narsani doimiy ravishda so'rab turish kerak ekan Alloh subhanahu va taoloning o'zidan. Boshqa bir hadis sharifda aytadilarki, kim ertalab turganda aytsaki, Alloh, men ertalab seni ne'mating bilan turdim. Bu ne'mat seni o'zingdan. Seni sheriging yo'q. Faqat sendangina ne'mat bo'ladi. Ana shu ne'matingga meni shukr qilishga o'zing yordam bergin desan ma'nodagi duoni o'qisalar deydilar, kunduzgi kunni shukrini ado qilgan bo'ladi. Kech kirganda shuni kech so'zini, kunduzni o'rniga kech so'zini qo'shib, xuddi shu duoni o'qisa, demak u banda
nima kechqiringini kechasini shukrini ado qilgan bo'ladi deydilar. Mana shunga o'xshagan shukrga da'vat qiluvchi, shukrga undovchi hadis shariflar nihoyatda ko'p. Mashoyixlarimiz shukr haqiqatini, maqomini yuzaga keltirish uchun xuddi boshqa maqomlarda zarur bo'lgan uch narsa lozimdir, lobuddir deydilar. Ilm, hol va amal. Shu uchovi qo'shilib ishga tushsa, keyin shukrning haqiqati yuzaga chiqadi, bo'lmasa yo'q. Ilm nima? Shukr maqomini yuzaga chiqish uchun kerak bo'lgan ilm nima? Bunda shukr qiluvchi o'ziga berilgan ne'matni haqiqatini bilib yetsin. Bu ne'mat nima o'zi? Qayerdan keldi? Qandoq keldi? Va oxiri nima bo'ladi? Butun haqiqatini bilsin. Misol uchun birovga non, bir burda non ne'mati berildi. Juda kutib turuvdi, qorni ochida yoki to'qida, bir nima bo'lsa ham. Shuni bilsin. Non qayoqdan keldi? Nima o'zi bu? Aniq tushunib yetsin. Bu bittasi. Ikkinchisi ne'mat beruvchining zotini va sifatlarini bilsin. Bu non ne'matini kim berdi? Alloh berdi. Alloh kim? Zoti nimadan iborat? Qanaqa sifatlarga ega? Shuni ichida, ne'mat beruvchilik, roziqlik sifatlari ham bor. Ana uni bilsin. Ikkita bilim bo'ldimi? Uchinchisi shu ne'mat beruvchidan boshqa bu ne'matni beradigan zot yo'qligini bilsin. Ana mana shu uch ilm qo'shilsa, demak, shukr haqidagi ilm yuzaga, ya'niki shakllangan bo'lar ekan. Endi bu ilmga taqdis va tavhidni qo'shish kerak deydi ulamolar. Nima degani? Shu ne'mat beradigan zot Alloh muqaddasligini tushunib yetsin. Muqaddasligini tushunib yetsin. Dunyoda Allohning zotidan boshqa muqaddas zot yo'qligini, u zotni qiladigan narsalarini boshqa hech bir zot qila olmasligini anglab yetsin. Va mana shundan keyin mana shu yagona bir ruh bor muqaddas zotgina ne'mat bera olishini e'tirof qilsa, tavhid yuzaga chiqadi. Ana hammasini qo'shilganda ne'mat to'g'risidagi, unga shukr qilish borasidagi ilm yuzaga keladi. Keyin holni navbati keladi. Holni navbati nima? Nima hol desa, hol o'sha shukr qiluvchi kishi o'ziga yetgan ne'matdan ne'mat beruvchiga huzur xushu qilgan holda quvonishidir. Ya'ni ne'mat yetdi qo'liga, ushadi, Allohga huzur qildi, xushu qildi, xursand bo'ldi. Xursand bo'lishi qo'liga ne'mat yetganidan emas, Allohdan bo'lishi kerak. Ana qo'liga yetgan ne'matni tufaylidan Allohdan unga xushu huzur qilib turib quvongan odamda shukr holi paydo bo'ladi. Endi amal. Amal qandoq desa, amal shu shukr bobidagi amal. Shukrni bilgandan keyin, undan uning holi paydo bo'lgandan keyin endi amali shu shukrni, ya'ni o'ziga yetgan ne'matni shukrini to'g'ri bo'lishi uchun qilinadigan ishlari. Bunda avvalo tili bilan ne'matni bergan zotga maqtov sano so'zlarini aytish kerak. Dili bilan ne'matni tasavvur qilib, tushunib, yetib tasdiqlash kerak va a'zolari bilan ne'matni Alloh taolo buyurgan tarafga sarf qilib, banqigan tarafdan to'sish kerak. Mana shularning hammasi ilm, hol va amal qo'shilib mujassam bo'lgandagina
shukrni haqiqati yuzaga chiqadi. Bo'lmasa yo'q. Mashoyixlarimiz shokirlarni darajalarini ulug'lash bilan birga ularni darajalari turlicha bo'lishini ham aytadilar. Birinchi daraja avom xalqni shokirligi. Umumiy mo'min musulmonlar jamoasini shukr keltirishi. U qanaqa bo'ladi desa, hum yashkuruna alan ni'ami. O'zlariga yetgan ne'matlarga shukr keltirishadi. Palonchini berdi shukr, piston narsani berdi shukr, bunisiga shukr, bunisiga shukr deyishadi. Undan yuqori pog'ona xoslarning darajasi. Xoslar. Xos, yetuk, tanlangan odamlar bor. Ularning shukri o'zlariga xos bo'ladi, alohida boshqacha bo'ladi. U nima desa, hum yashkuruna ala ni'ami va niqami. Ular ne'matga ham shukr qiladi, kulfatga ham shukr qiladi. Kulfatga shukr qilish qanaqa bo'ladi? Qiziq, kulfatga ham shukr qiladimi? Ha. Banda shokirlik darajasiga yetganda, Allohning zotini, sifatini tushunib yetganda, undan keladigan narsalarni, bandaga yetadigan narsalarni haqiqatini tushunib yetganda, ne'matga ham, kulfatga ham shukr keltiradi. Hadisi Qudsiyda aytiladiki, bir odamning bolasi o'ldi. Vafot qildi, bolasi o'ldi. Katta qayg'u, buyuk musibat. Alloh farishtalaridan so'rar ekanlar. Qabastum valada abdi. Mani bolamni, mani bandamni bolasini jonini qabz qildinglarmi? Oldinglarmi? Ha, oldik. Bandam nima dedi? Alloh bandang senga hamd aytdi va istirjo aytdi. Ya'ni Allohga shukr, inna lillahi va inna ilayhi roji'un dedi. Shunda dedimi? Ha. Bo'lmasa darhol unga bitta jannatdan uy qilinglarda, uni nomini hamd uyi deb qo'yinglar dedi. Mana shu maqom buyuk maqom. Ya'niki ham ne'mat yetganda, ham kulfat yetganda shukr qilish darajasi shunga borish banda o'z-o'zidan. Haligi soxtakorlik bilan emas, ichida boshqacha bo'lib turib, tashida haligi gaplarni aytish emas, o'z-o'zidan. Lekin musulmon ummatining ichida alhamdulillah doim shunaqalar bo'lgan. Tobiyalarning davrida Hisom ibn Urva degan buyuk zot Madina Munavvarada yashab o'tganlar. Juda buyuk motabar oilaning sulolalaridan, o'sha vaqtni Madinaning ayonlaridan. U zotni oyoqlariga qorason kasali tushgan ekan. Tovondan boshlanib oyoq qorayib ketyapti. O'sha vaqtni tabiblarini yig'ib, katta kichik hamma maslahat qilib, bu ulug'imiz shunaqa bo'lib qoldilar, nima qilamiz endi? Desalar, tabiblar aytibdiki, bu kishini oyog'ini kesmasak bo'lmaydi. Bo'lmasa shu ketib-ketib borib yuqoriga chiqsa, odam tirik qolmaydi. Bo'pti, bo'lmasa o'zlariga aytaylik deb kirib aytsalar, xo'p oyog'ini kesish uchun nima qilasizlar debdi. Sizga band beramiz. Oyog'ini u vaqtda qanaqa qilib kesadi? Qanaqa qilib kesardi? Tovarani olib kelar ekan, pichog'ini qayirar ekan, ikkita uchtasi ushlab turar ekan, kesar ekan. Kesib, u yoqqa olgandan keyin qon bu yoqdan otilib chiqsa, ushlab turib, yog'ni qizdirib bosishar ekan. Mana shu gapni aytishibdi. Va uni shunaqa qilish uchun nima qilish kerak desa, sizga band beramiz debdi. Band degani hozirgi haligi odamni hushini ketkazadigan davolardan bittasi. Odamga uni ichirsa, bir oz turib o'zini bilmay qoladi. U kishi aytdilar, yo'q, band harom, men uni ichmayman. Bo'lmasa bu yaxshi xato bo'lmaydi. Men sizlarga o'zim yordam beraman. Nima qilasiz? Men zikr qilaman, namoz o'qiyman. Bir vaqtga yetganimda badanim bir oz ko'karadi-da, o'zim qimirlab titrab qolaman. Shunda kechaverasizlar debdilar. Keyin u kishi tahorat qilib kelib, namoz o'qib, zikr qilganda o'sha holat kepti, zikrni nimasi? U tabiblar pichog'ini olib kelib, qayrab, sonini kesib,
yağını kızdırıp basıp, ama yağını kıbılgandan keyin, enikin o kişi zikirden toktab, enikin o kişiden ketibdiler. İttifakı o şakını 17 yaşlık Navkuran oğulları attan yıkılıp olup kaptı. Şimdi ertesiye taziye, bütün halk, ayanlar, ulamalar, puzanalar taziye etkeni gelişken. Şunda etledi, o şu Hişam ibn-i Urva radıyallahu anh'ını Katar varıp adamlar gelip taziye etişken. Her kim özünü indi, o şu adamın konunu yumuşatışka topken kapını kapıradı. Sizi balayızı onluge, mani balam basa bu masmada digendir, sizi ayağızı onluge, mani ki ne maddiyse değişkendir indi. Hemen şu özünün taziyesini aytıp, otovurgan. O şu vakitinde katta alımlardan biri gelip, bitti ayağını alıp kaganını koyuptu, çünkü şükür kıl. Bitti balayını alıp kaganını koyuptu, çünkü şükür kıl. Degen. Şunda enekeyin Hişam ibn-i Urva özleri etken ki, Allah'a kasam ki, mani musibetimde senden göre yakşı taziye etken adam bulmadı degenler. Görebilirsin mi? Ayağı kesilse şükür aytarmış, balası attan yıkılıp, olsa şükür aytarmış. Ana şakirlerinin makamı şundak. Ana şundak. Müslümanların içinde şunakası var. Bugün hem var. Kup. Şunun yetkilileri şunu kıladı. En yukarı derece haslarının haslarının derecesi bulup üyerde nimetem, külfetem hiç kanakı hesap yok. Fakat Allah'ını Allah için Allah'a şükür aytış var. Nimet vermesi hem şükür aytı uğradı. Külfet vermesi hem şükür aytı uğradı. Allah'ını özüge Allah için şükür aytıla uğradı. Yani şükürge gark bop kalan. Başka neresi hayalıge kemeydi. Bu endi nadir şahslarını demek makamı boladı. Şükür kanı fayda neresi. Şükür bendeni özüge özünü tanıtadı. Rabbisini tanıtadı. Ahiretti tanıtadı. Bu dünyanı tanıtadı. Hemma güzel yaksilikler şükürde mücessem bugün. Şunun için Allah subhanahu ve ta'ala'ga şakir bende buluş tek büyük makam yok. Ana şu mananı biz organıp, kolumuzdan kekenice mücessem kılıp, kalbimizde tikleniş barası da kalbimizde caylesek, şu şükür makamı kalbimizde tursa, hayatımızda şükür keltiriş hadisesi çıkışı bilen, özden özü bu işe düşüp geçse, ana şimdi biz şakir bende olamız. Öyle yaptırıp bunu ne maksam eken, bir kitap göreyici, ya ki palancıdan soruyici dese o nüksan o. Makammaz o, hal o. Hani bunu doğru düşünüp kalbine caylayan adam tayyar yürüdü de, tayyar. Kerek o gende işe düşerdi, özden özü. Bura onu tartışı, sudurayışı, bu yaka çıktığı işini kereki yok. Hani bana şunu dek derecede makamda buluşka hareket kılışımız kerek buladı. Sabır sözü Arapça söz. Bunun manaları cüde hem kop. Lekin siz bilen biz kas kılıp durgan ruhi terbiyege manand manası nefsini tenglik paytida doğru işlep duruş deyiladi. Kıyınçilik paytida, tenglik paytida özünü doğru işlep duruş manasını sabır deydi. Logatta.